Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlar bilan uchrashib turgandan xursandman. Bugun men bir muxlisimiz Shohruh Polvonovni Jaloliddin to'g'risida ma'lumot bering degan iltimosiga binoan o'z bilganlarim bilan oshno qilmoqchiman sizlarni. Jaloliddin Mangubirdi, Sultan Jaloliddin Mangubirdi Xorazmshoh bizi ajdodlarimiz ichidan büyük kahraman bu müstakillikten sonra 1999 yılı bu kahramanın 800 yıllık keng nişanlandı halkara miqyosda konferansiyalar o'tkazildi keyin Jaloliddin Mangubirdi to'g'risidagi kitob nashr qilingandi bu kitob yana qayta nashr qilindi yana педагог, tarixchi olim Jumaboy Rahimov ham Jaloliddin Mangubirdi degan katta kitob yozgan. Endi bitta narsani aytish kerak, Jaloliddin Mangubirdi o'z o'zidan paydo bo'lib qolgan yo'q. Jaloliddin Mangubirdi o'sha Xorazm hududidan chiqib, juda katta hududni o'ziga bo'ysundirgan Xorazm shohlar sulolasini juda ham yorqin vakili. Uni otasining hukmronligi mana shu Xorazmshohlar saltanatining eng gullab yashnagan davriga to'g'ri keldi va u odam nisbatan soddalik qilib, keyin kuyovining xiyonati tufayli o'sha davrdagi eng ulkan saltanatni parchalanib ketishiga o'zi sababchi bo'ldi. Undan tashqari uni onasi bilan bo'lgan ziddiyatlar ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Endi biz Sultan Jaloliddin Mangubirdini nima uchun juda qadrlaymiz? Bu Sultan Jaloliddin Mangubirdini faqat biz qadrlamaymiz, uni butun dunyo qadrlaydi. Chunki u 11 yil davomida juda ham shiddatli, juda ham kuchga to'lgan Chingizxon qo'shinini to'xtatib turdi. Undan tashqari unga bir necha marta qaqshatqich zarbalar berdi. Va mana shu janglari Sultan Jaloliddin Mangubirdi juda ham qattiq bo'lgan. Jaloliddin Mangubirdi bir ikki marta Mo'g'ul lashkar boshlari yengandan keyin Chingizxon o'zi kelib Jaloliddin Mangubirdiga qarshi kurashga majbur bo'ldi va butun kuchini yig'ib Jaloliddin Mangubirdiga kurashdi, lekin undan oldin bu Chingizxon juda ayyor, juda tadbirkor odam edi. Chingizxon Jaloliddin Mangubirdini yengish uchun u Jaloliddin Mangubirdi va uni tarafdorlariga orasiga rahna sola oldi va ular parokanda bo'ldi. Natijada ular ham Jaloliddin ham shikast topishdi va bu Jaloliddin Mangubirdi oxirgi Chingizxon bilan bo'lgan jangi shunaqa qattiq bo'ladi, shunaqa dahshatli bo'ladi. Shunda ham hammani yenggan eng kuchli va eng tajribali kuchga to'lgan Chingizxon Jaloliddin Mangubirdini qo'shinini daryoni bo'yida siqib qolganda ham Jaloliddin Mangubirdi oti bilan o'zini suvga otib dengizdan qaytib chiqadi va faqat qaytib chiqqandan keyin u qochib ketmaydi, u otdan chiqib keyin o'sha Chingizxon tarafiga qarab hali men senga o'zimni ko'rsataman deb tahdid qiladi. Go'yoki Chingizxon askarlari uni ta'qib qilaylikmi deganda yo Chingizxon hammasiga aytgan ekan, mana shunday o'g'li bor ota baxtli ota edi, agar qani endi mani o'g'illarim ham shunga o'xshagan mardona bo'lsa degan gapini keltiradi. Va bu Jaloliddin Mangubirdi davrida to'g'risida kitoblari ko'p, eng muhimi o'sha Shahobiddin Nisoviyni o'sha Jaloliddin Mangubirdi hayot to'g'risida Siyratu Sulton Jaloliddin Mangubirdi kitobi degan asar, o'sha asar qo'lyozmasini ustozimiz Bo'rivoy Ahmedov o'zini O'zbekiston tarixi manbalari degan kitobda keltirgan. Men ham shogirdim bilan mana shu kitobni manbashunoslik degan darsligimizda qayd etganmiz. Umuman
biz Тимурилар давры белән фахрланабыз. 8-9 асырдагы беренче уйганыш белән фахрланабыз. Ләкин менә шу Тимурилар дәүләтчелеге нисбәтен яхшы өргәнлепты. Ләкин менә шу Хоразмшахлар дәүләтчелеге, менә бу Шайбонилар дәүләтчелеге ва башка Өзбекстан тарихындагы хукмранлык кылган сулалалар тарихын яхшы өргәнсек, һәммәбезгә файда булады. Бу ердә мен Джалаладдин Мангуберди турсында күп гапырмакчы эмасмын. Хәзер турк кардашларыбыз белән күп сериялык фильм кылыпты. Инде фильм бу бер бадии әсәр. Умман тарих бу булып үткән вакый хадисәләр. Уны тарихчы иложи барыча дидегә, белемегә ва имканигә карап яратады. Ундан кин ун турсы бадии әсәрләр яратылыш. Бадии filmler yaratılışı mümkün. Her bir film özgeçe az. Ondan şu köpçe rejissörler, yaratıcıları imkanı ve kabiliyatıge mas buladı. Ve biz büyük vatandaşımız Celaldin Mangıberdi torsta Türk kardeşler bilen film yaratılgen için onlarca minnettarçılık bildiremiz. Lekin bu bilen Celaldin'i örgeniş, Celaldin'i o'zimizga qayta kashf etish to'xtab qoldi degani yo'q. Men so'zimni oxirida Shohruh Palvonovga yana bir bor minnatdorchilik bildiraman va ushbu ko'rsatuvni ko'rganlarga layk bosib, ushbu ko'rsatuvlar turkumini qo'llab-quvvatlashinglarni. Agar a'zo bo'lmagan bo'lsanglar, a'zo bo'lsanglar, hozircha a'zolarimiz 250 dan oshdi. Ko'rsatuvlar yana davom etadi. Sizlar savol berishinglar mumkin. Ana o'sha savollarni bilib sizlarga javob beraman. Bundan tashqari O'zbekiston telekanalida Xazina turkumida ham ko'rsatuvlarim bor. Keyin madaniyat va ma'rifatda qo'lyozmalar so'zlaganda boshqa hamda O'zbekiston telekanalida Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur, Kamoliddin Behzod, Alisher Navoiy ijodiga oid ko'rsatuvlarda ishtirok etganman. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.